Ayı, şunçeler menden bezar boldiz mi? Uyuzge sığmayı kaldın mı? Ay, nege undaydiysen kızım? Tarkanımge sığgen keyin havlumge sığmaysan mı bolam? A unda nime ge razile bir var diz? Kızım, seni hem yaşın 30'dan aşıp kaldı. Sen tengiler, sen tengi yigitler ham. Hammasi uylanib bo'ldi. Hiç kim qolmadi. Unda o'ylab qarasam, mana shu yigit taqdiringa o'xshaydi. Gaplari ham to'ppa tuzuk. Oilasi ham yaxshi ekan qizim. Menga qara. Seni baxtingni o'ylab shularga xo'p deb ortdim. Xotini o'lgan ekan, bittagina o'g'ilchasi bilan qolgan ekan. Bir yo'li ona bo'lib turmushga chiqar ekanman-da. Ol oğlum. Maktabga kechga qolasan, ol. Rahmat, opa. Oğlum, endi bundan buyog'iga qofa emas. Oya degin. Hop. Xafa bo'lmaysiz. Oğlum sen erka toyroq. Hech qisi yo'q. Lazijon juda ham aqlli, zirak bolaga o'xshaydi. Ha, juda aqlli bola. Bo'pti, men ham ishga boray. Ilohim, tishlamimdan siqilding bersin. Kechroq qaytaman. Siz xavotirlanmang. Biz Lazijon bilan chiqishib olamiz. Albatta chiqishib ketasizlar, ha o'g'lim. Xo'p, turmang, kuzatmang. Lazijon, maktabda yaqin o'rtoqlaringiz bordir-a? Ismlari nima? Olim, Ozod, Abdulloh. Ha, nimalarga qiziqasiz? Futbol, sportlarga qiziqaman. Voy. Vaqt ham bo'lib qopti-yu. Sizni gap bilan chalg'itib o'tiribman. Yuring qoling, maktabga ketamiz. Tayyorlanish kerak, kiyimlaringizni almashtirasiz, yuring. Men o'zim kiyimlaringizni chiroyli qilib dazmollab qo'yganman. Umringizdan baraka toping, bolam. Siz kelib, xonadonimiz nurga to'ldi. Baxtli, taxtli bo'lib Javlon jonim bilan qo'sha qaring jon bolam. Sizni farishtali, sarishtali qilib tarbiyalagan ota-onangizga ming rahmat. Oy, oyjon, ja, sizga nima qilib xizmat qildim? Rosa maqtavordingiz. Javlon jonim ham og'irlari yengil bo'lib qoldi siz tufayli. O'g'liga baribir bitta yaxshi mehribon ona kerak edi. Onani o'rnini bosdingiz bolam. Yeringizni ko'nglidan chiqavering bolam. Hech ham kam bo'lmaysiz. Oyjon? Ha. Javlon akamni birinchi ayollariga nima bo'lgan? Bolamni taqdiriga qo'sha qarshi yozilmagan ekamdi. Ha, aytgancha bolam, kechagi qilgan oshirma mantis shunaqa ham shirin chiqibdi, mazza qilib yeb oldim. Rahmat. Ha, endi bugun menga nima ovqat qilib bermoqchisiz? Voy, nima ovqat qilib bering, oyijon? Mani javlon jonim. Hamma ovqatni yaxshi ko'radi-yu, ammo dimlamani juda ham yaxshi ko'radi. Endi bir sirni aytayim, bolam. Nima? Erkak kishini ko'nglini oshqozon orqali topish kerak. Shirin, shirin ovqatlar qilib bersangiz, javlon jonim sizni qo'lda ko'tarib yuradi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ilohim, qo'sha qari bolam bilan baxtli bo'linglar. Rahmat. Siz ham umringiz uzoq bo'lsin, oyijon. Voy, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring, jon bolam. Rohatingizni ko'rib yurish menga nasib qilsin. Ehtiyot bo'lib kirur. Voy, sizni ham qiynab qo'ydim-a? Nafaqa qiyin. Oya, ana biz keldik. Voy bolam. Voy bolam keldi-ya. Voy
Bolam yaxshi borib keldinglarmi? Voy qizim. Assalomu alaykum. Voy yaxshi keldingmi? Uyim nuriga to'ldi bolam. Yaxshi keldingmi? Qani sekin sekin. Sekin kel. Voy jon bolam. Ancha yaxshi bo'lib qopsan, ko'zla tegmasin jon bolam. Umring ziyoda bo'lsin. Ha kelin, nima qilib turibsiz? Boring choyingizga qarang. Bolam. Oy jon. Ha. Kim bu ayol? Voy, ha bu Mastura. Mastura keldi. Bir yildan beri kasalxonada yotgan edi. Mana bugun ruxsat berishibdi. Kasalxonadan chiqdi. Boring, nima qilib turibsiz? Voy, boring. Hozir qizim. Voy, ona qizim. Ha, charchab qolmasammi? Bosh aylanmayaptimi? Yo'q, rahmat. Uyga kiyganing qanday yaxshi. Jalon aka? Aka Gulzor. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Alloh shifo bersin. Xudo xolisa tuzalib ketasiz. Rahmat, aytganingizga sin. Jalon aka, rostiyam bir-biringizga o'xshab ketar ekansizlar. Albatta-da, o'xshaymiz-da, ha? Bemalol o'tiring, siz boravering, men o'zim qarayman. Bo'lmasam men ko'chaga chiqib dori-darmonlaring qolgan topib kelay. Xo'p, sen qarab tur. Xo'p. Xo'p, yaxshi o'tiring. Keling, yaxshiroq o'rnashib oling. Cho'zilib ola qoling, charchab kelgansiz. Oyjon aytdilar, siz xavotir olmang, men o'zim sizga yaxshi qarayman. Yaxshi. Lazizbek, qani? Uni ko'rmoqchiman. Sog'inib ketdim. U maktabda. Juda sog'ingandi. Kesa, oldimga olib kiring, xo'p. Hop, hop, olib kiraman. Men choy olib kela qolay. Hozir. Oyim keldilarmi, oyijon? Oyim? Oyijon, sizni juda ham sog'inib ketdim. Voy, bolam. Yaxshi bo'lsan. Men ham seni sog'inib ketdim. Endi biz bilan yashaysizmi, boshqa ketmaysizmi? Sizlar bilan yashayman. Hech qachon ketmayman. O'zing yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Maktabga borib turibsanmi? Ha. Bo'ylaring ham cho'zilib, katta bo'lib qolibsan, ha? Yaxshi, barakalla. Meni aldashdi. Xotin o'lmagan ekan. Hozir borib uni uydan quvib solaman. Jalon akamni u alvastiga berib qo'ymayman. Qani, mana dorimizni ichib olamizmi?
Kani? Aha. Ana bo'ldi. Hop. Sizdek odam dunyoda bormikan? Menimcha bitta siz bo'lsangiz kerak. Sizga shuncha tashvish keltirsam ham baribir mehribonsiz. Qo'ysang-chi buni gaplaringni. Har ko'rmaganday bo'lib ketasan, sog'ayib ketasan. Har ko'rsa. Shu hovlarda o'ynab kulib avarikda yurasan. Ilohim. Öğren kaynadı mı? Okutu hem tezleştir. Mastura vakti de okutlanış gerek. Çoğun kaynası damla hop görürsen hop. Tezleştir, tezleştir. Ajrashama. Ajrashni hayolingga ham keltirma, ko'p yig'lama. Ha chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari deyishadi. Xo'p, ajralib kelding ham deydik. Ha, u yo'q nima bo'ladi? Mana bu akay bilan kelinoyini fe'li o'zingga ma'lum. Kunda kunora janjal to'polon bo'ladi bu uyda. Axir menga ham alam qiladi. O'sinim bilan emas. Kundoshim bilan bir uyda yashayapman. Sabrli bo'l, sabrli bo'l qizim. Axir kundoshingga kasalxonadan bekorga ruxsat berishmagandir. Kundoshing o'pka kasal ekan. O'pka kasal uzoqqa bormaydi. Undan ko'ra eringni hurmatini kelishtir. Kundoshing haqida umuman o'ylama. Tushundingmi? Erim ham shu kasal kelgandan beri ishidan kelib, shuni yoniga chopadi. Ularni ko'rib turish menga alam qiladi axir. Menga qara. Eringning senga munosabati o'zgarib qoldimi? Yo'q. Ha bo'pti. Ha bo'lmasa bular bo'lmasga rashk qilaverma. Kundoshing haqida umuman o'ylama. Bilib-bilib ishingni qil. Bo'lmasa eringni yo'qotib qo'yishi mumkin. Ha bu kasalda bir yilga boradimi, yo'qmi o'ladi. Sabrli bo'l. Erini hurmatini kelishtirib, undan ko'ra homilador bo'lib farzand ko'rish o'ylagin. Voy bola, bo'ylaring o'sib, qara. Cho'zilib qopsan-a? Ha. Sochlaring ham o'sib ketibdi-yu. Oyjon, sizga bir gap aytaymi? Xo'p. Dadam Gulzor opani oy degan dedilar. Shunday dedilarmi? Mayli, agar shunday degan bo'lsalar, sen ularning gapini ikkita qilmagin, xo'p? Dadalar hech qachon yomon gapirmaydi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, ona bola mazza qilib suhbatlashib o'tiribsizlarmi?
Gulzorani ona deb chaqir deganingizni aytib turgandi. O'g'ling ham o'zingga o'xshagan o'jar, ha? Alam qilsin. Shunaqa o'jarda. Javlon aka, qaravoring. Ha. Mayli, siz bora qoling. Men yaxshiman. Ishlasa kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Xo'p. Sizlar suhbatlashib o'tirib turinglar. Yo'q, qarayichi. Deshlayman. Nega chaqirding? Senga biron nima bo'ldimi? Gapirsang-chi. Gapirsang-chi, nimaga yig'laysan? O'zimni tashvishlarim bilan bo'lib, senga e'tibor bera olmayotgan bo'lsam, xafa bo'lma. Ammo hozir Masturani yonida bo'lib, unga dalda bo'lishimiz kerak. Sen ham undan yordamingni ayama. Men bu uyga xizmatkorlikka kelmaganman. Kasal bo'lsa, ana kasalxonaga olib borib tashlay. Nimalar deyapsan? Shu xotin kelgandan beri halovatimiz yo'qoldi. Nega olib keldingiz? Men u dardi bedavoni uyda ko'rishni istamayman. Gulzor. Bu gapni bir gapirding. Ikkinchi bor eshitmay. Shundaymi? Mana mashinalarni hammasini tovlaga olib borib bersam bolam. Ko'rdingmi? Mana xazon bo'lib qoladi kuzda. Bahorda shunaqa chiroyli bo'ladi. Men bilan olib borib tovqqa olib borib tasha bolam. Olib bor. Tuzori tushunmadim, oyi. Gapirayotgan gaplarni qarang. Endi bolam, Gulzori ham to'g'ri tushunish kerak. Balkim bola bechorani qiynab ro'zg'or yumushlariga kum tashagandirmiz. Unga ham onsam tutmagin jon bolam. Voy. Hay, hay. Qo'yoring. Ketaversin. Oye. Bu qanaqa tosh mehri? Masturani unga nima ziyon tegyapti? Shunga og'irlik tushmasin deb iloj boricha Masturaga o'zim qarayotgan bo'lsam. Mayli bola. Siqilma. Onasinikida 2-3 kun turib, balki meni qaytib keladi, qaqib boradi. O'zini uyi-ku bu jon bolam. Mayli. Men Masturaga qaray. Bu keringa gapirganingni foydasi yo'q. Bitta gapirsang, 10 ta gapini ham og'zingga uradi. Jag'ing og'rigani qoladi, xolos. Oyi, kenayimni birinchi kun ko'rmayapsiz-u. Sen o'zingdan gapir, qizim. Nima qilmoqchisan endi, ha? Bilmayman. Boshim qotib qoldi. Bir uyim ajrashdi edi. Ammo erimni uyiga o'rganib qolgan ekanman. Ularni sog'inyapman. Qaytib boray desam, anavi alvasini ko'rib yana asabim qo'ziydi. Bolam,
Ertalab akang azgina shama qildi. Qachon ketar ekan dedi. U seni arazlab kelganingni bilmaydi. Shuning uchun menga qolsa ketganing ma'qul qizim. Nima qilishga boshim qotdi. Qizim, undan ko'ra hech kim sezmasidan keta qol qizim. Azgina sabr qilgin. Sabrli bo'lish oson ekan-da. Oyijon, o'sha kuni arazlab ketib qolganimga kechiring. Voy ona qizim, nimaga kechirmayman? Kechirdim. Ro'zg'ori xorlari bo'ladi, turmush mushlari bo'ladi. Sabr qilgan oila quradi. Xursandman. O'zim ham xijolat bo'lyapman. Aynanib ketdingiz sizdan, jon bolam. O'z uyingizga, asl uyingizga qaytib keldingiz. Assalomu alaykum. Voy ana, bolalarim ham kelib qolishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy ana, bolalarim ham kelib qolishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Voy bolam, yaxshi keldinglarmi? Yaxshi keldim. Bolam, Javlon jonim, jiddiy ko'ringani bilan aslida juda ko'yni bo'sh, mehribon. Birovga hech ham ozor bergisi kelmaydi. Aslida buni mehribonligini Mastura xonimga qarayotganligidan bilsangiz ham bo'ladi. Sen hayotimga chang solib turganda men senga suv berishim kerakman. Meni qalbim yonganda seni issig'ing chiqishi hech gap emas. Erjoning kelsa ich qizib qo'yadi zahringa. Ah, kim bor? Kim bor suv? Chidim. Hay, ay sen olib kir beramiz u. Che, ke o'zim olib kir. Rahmat. Sog'lik qilmaydi? Yo'q, rahmat. Joyiga kirib yot. Nima kerak bo'lsa, xonangga olib kir beraman. Xo'p. Yaxshiyam siz borsiz.
Vay seni canım, rahmat, rahmat. Gulzoram, Masturam, hammasi yaxshi. Shuni yaxshi o'tirishibdi, Xudoga shukr, ha, kuni kecha keldi. O'tirib ertalabdan kechgacha shular bilan ovunib o'tiraman-da seni canım. Aynanib ketdik. Hammasi yaxshi. Ha, rahmat, rahmat. Yaxshi ham baxtimga shu qizlar bor. Baraka topishsin. Ha, bo'pti, keyin gaplashamiz. Xo'p, xo'p. Oye. Ha, bolam. Shu Gulzoringizga ham hayronman-da. Masturo oshxonada o'zi suv qidirib, suv ichib yuribdi. Sal mehr bersa bo'ladi-yu, sal qarasa bo'ladi-yu, oyi. Shuni nega tushuntirmaysiz? Haligi bolam. Xo'p, o'tir, o'tir, tinchlan. Asabiylashma, tinchlan, jon bolam. Endi qachongacha, qachongacha, oyi? Necha marta aytildi, shunga yaxshilab qaragin deb. Gulzorga ham, Masturajonga qarash malol kelyotgandir. Qattiq gapirib qo'ysang, yana tag'in xafa qilib qo'ymasin. Shu Gulzorga malol kelmasin deb iloj boricha o'zim qarayman. Shunda ham ozgina qarash borsa bo'ladi-yu. Bechora bolam shunchalik ko'ngil berib qaravatdi. U ham birovni bolasi, yana qattiq gapirib uni ham dilini ortib qo'ymasin deyman bolam. To'g'ri, uni ham tushunaman. Lekin Masturani ahvolini ko'rib turibsiz-ku. Nahotki ko'rib turib, rahmi kelmasa inson. Keling bolam, o'tiring. Oyjon, nega mendan yashirdingiz? Shuni vaqtliroq aytganingizda bo'lardi-yu. To'g'ri aytasiz, bolam. Bechora Javlonbegim ham qiynalib ketdi. Shunchalik ham Masturaga mehr qo'yadimi? O'g'ilgina ham odoy tomon bo'layapti. Ichi etini yeb bo'ldi. Odoy tomon bo'ldi, bolam. Mech. Men. Meni yuragim qo'ymayapti. Aybim nima edi, oyijon? Nega mendan yashirdingiz? Javlonjon, bolaligidan ichimdagilarni top deydiganlardan sizga Mastura to'g'risida aytish lozim ko'rmagan. Bolam, aslida Javlon bilan Mastura meni farzandlarim emas. Opamning bolalari, rahmatli opam, o'pka saratoni bilan vafot etgandi. Onasidan meros bo'lib qolganmi? Bechara Masturagina, unda ham mana shu saraton kasali kelib chiqdi. Bizni farzandimiz bo'lmaganligi uchun opa-uka bir-birini ajratmaylik deb ikkalasini boqib olgandik. Oyijon, nimalar deyapsiz? Masura jonim turmushga ham chiqmadi. Javlonjonni xotini o'lgach, uni o'g'liga qaradi. Lazizjon nevaram esa uni onasi deb biladi. Aslida Javlonni uylanishiga majburlagan ham mana shu singlisi bo'ladi. Bechoraginam hech kun ko'rmadi. Tezroq sog'ayib ketarmikan? Kirsam maylimi? Issiq choy damlagandim. Tuzlimisiz?
Apa can yakışı mı siz? O bu darlarız haber miyim mi? Bana içip alayım. Can. Beni geçireyim. Sizin ne doğru düşünüp ben. Geçire kalayım. Geçire sizi. Öyle. Geçirdim. Uzun sizge karayım ben. Yakışılıp karayım ben. Hali kurma gendi. Sağayıp getersiz. İlahim, etkeniz gitsin. Rahmet babacığım.